Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Kechava bugun kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan men boshlovchingiz Maftuna. Dunyoning tarixi qiziqarli va dahshatli omillarga to'la. Odamlar haqiqatan ham o'sha paytda qanday hayot kechirishgan va qanday voqealar bo'lgan, bularni bilishni istasangiz, albatta kanalimizga obuna bo'ling va video yoqsa, like bosing. Oxirida esa o'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Top 10 ta fakt. Qanunda boshladik. Qadimgi keltlarning qabilalari urush paytida juda qo'rqinchli ko'rinar edi. Ular yalang'och holatda jangga chiqishar edi. Tanalariga turli ranglarda bo'yoq tortib, ularga qarshi chiqqan dushman qo'shiniga qo'rquv hissini uyg'otishgan. Hatto buyuk Yuliy Sezar ham bunday kamuflajni yo'q qilishni ularning muxoliflariga qarshi kurashda qanday ishlash haqida yozgan. Kaltaklash uchun bola yoki aybdor o'rniga kaltak yeydigan bola. Qadimda haqiqatan ham shunday kasb bo'lgan. Qirollar farzandlarini o'qish dars paytlari shunday kaltaklar uchun maxsus bolalarni shahzodalar orqasidagi darsgohga o'tkazishgan va yosh shahzodaga savol berishganda shahzoda o'rnidan turib javob bera olmasa, tayoq bilan boshiga urishar edi. Faqat shahzodani emas, uni ortida o'tirgan kambag'alni bolasini va shu kaltaklar evaziga kaltak yeydigan kambag'al bolani oilasi pul olar edi. Hamma biladi, qadimda tabobat meditsina juda ham murakkab va ko'p narsalar o'rganilmagan edi. Tabiblar odamlarni har xil usullar bilan davolashga harakat qilishgan. Lekin qadimiy Vavilonda tabib bemorni davolash jarayonida bemorni hayotini saqlab qola olmasa, bunday tabiblarga jazo sifatida ularni qo'lini kesib tashlashgan. Bunga sabab esa tabib boshqa hech kimni davolay olmasligi va boshqa hech kim uni davolash paytida qilingan beparvoligi ortidan o'lmasligi uchun. Qadim zamonlarda dengizchilar o'z jag'larini kamida bitta tilla tish bilan bezashga harakat qilishgan. Agar u o'z uyidan uzoqlashib vafot etsa, bu tish tanani topadigan odamlarga uni barcha qoidalarga va barcha sharaflarga ko'ra ko'mishlariga kafolat berishi mumkin edi. Ajoyib-a? 18-asr modasi boy ayollar o'z qoshlarini butunlay qirib tashlashgan va qoshlar o'rniga dala sichqonini mo'ynasidan qosh yopishtirib yurishgan. Ha, tasavvur qiling. 21-asrda qizlar qosh o'rniga sichqonni yungidan yasalgan qoshlarini yopishtirib yurishsa, bunga nima deysiz? Zamonaviy filmlarda mora tozalovchilarni judayam kir va iflos holatda ko'rsatishadi. Bunga sabab nima, bilasizmi? Qadimda bunday kasb egalari mora tozalovchilariga bir yilda 3 marta cho'milishga ruxsat berishgan. Morichi usti va tanasidagi qora kirni erta bahorda, kuzni oxirlarida va yangi yildan so'ng tozalanib yuvinib olishi mumkin bo'lgan. Aks holda bu morichiga jazo tayyorlangan. Tasavvur qilinga, bir yilda 3 marta cho'milishga ruxsat berishgan. Achinarli holat. 17-asrda qonunlar shunchalik qattiq qo'l ediki, Shotlandiya volinkachisi osonlik bilan o'limga hukm qilinishi mumkin edi. Bunga sabab ularning milliy kiyimi shotlandka, agar volinkachi shotlandka kiyimida musiqa ijro etsa, uni qatl qilish hukmi bo'lgan. Chunki shotlandka jangchilar kiyimi bo'lgan, musiqachilar esa shotlandka kiyishga noloyiq bo'lishgan. Qaroqchilik avjiga chiqqan paytlar dengizda talonchilik vaqtida kapitan Genri Morgan qo'l ostidagi qaroqchilar ishonchli va kafolatli sug'urtaga ega bo'lishgan. Agar kapitan Genri Morganning xizmatida bo'lgan qaroqchi ikkita oyog'ini yo'qotsa, unga 1500 oltin tanga bergan va bunga qo'shib 15 ta xizmatkor bergan. Kapitanni umumiy dengizda qaroqchilik qilgan yillari davomida 300 dan oshiq qaroqchilari bo'lgan. Agar kimdir ikkita qo'lini xizmat paytida yo'qotsa, to'lov miqdori 300 tangaga ko'proq bo'lgan. Har bir jabrlangan qaroqchiga 3 xizmatkor ham qo'shib bergan. Hatto bir dona barmog'ini yo'qotsa ham, qaroqchiga 100 tillo tanga va bitta xizmatkor qo'shib berar edi. Qadimda qaroqchilarni orasida juda ham katta hurmatga va kuchga ega bo'lgan Genri Morgan umri davomida 47 ta oyog'idan va 35 ta qo'llaridan ajralgan qo'l ostidagi qaroqchilarga shunday kafolatli sug'urtalarni amalga oshirgan.
Yevropada dahshatli epidemiya boshlanganida ichish xavfi bo'lmagan suyuqlik pivo edi. Axir ishlov berilmagan suv turli bakteriyalar va viruslardan iborat bo'lib, ular vabo kasalligini tarqatishga juda ham katta xizmat qilgan. Suv orqali vabo kasalligi yuqish xavfi juda ham katta bo'lgan. Pivo o'z navbatida odamlarning asosiy ichimligi bo'lgan. Chunki pivoda infeksiya bo'lmagan. Pivoni suv o'rniga ichib yuradigan odamlarda vabo kasalligiga chalinish xavfi umuman bo'lmagan. Pivo organizmni tozalagan va har qanday virusni kuydirib tashlaydigan xususiyati bo'lgan. Milodiy 14-asrning boshlarida Hongwu ismli Xitoy imperatori yashagan. O'sha paytlar mis tangalarning og'ir tanqisligi boshlangan edi. Va Hongwu ajoyib yo'lni topdi. U oddiygina qog'ozga rasmlar va tasvirlarni chop etgan. Odamlar ularni ishlata boshlaganlarida u juda ko'p miqdordagi qog'ozlarni chop eta olishi mumkinligini tushunib yetadi. Va mis tangalarga nisbatan bunday pul ishlab chiqarish xarajatlarini deyarli 70%ga kamaytirishni tushungan. Va Hongwu imperiyasi davrida tangalar o'rniga qog'oz pul ishlatishgan.